Assalomu alaykum, hamma xayrli kun, kuningiz omadli, barakali bo'lsin. Bugun Gentra avtomobiliga kolonkalar qo'yamiz. 4 ta kolonkani o'zi bo'yapti, magnetofonlar hammasi zavodga turibdi. Kolonkalarimiz oldingi komponentning kolonkasi bo'yapti. Fokalli auditor degan modeli, bu fokalli budjetning chiqqan seriyalaridan. Kolonkamizning magnetik sistemasi oddiy ferrit magnit, soddagina qilib ishlangan. Shtampovli korzina, materiali ham spesialni plastikdan ishlangan, ruskisti yaxshi va yengil material. Chetid rezinalar ozgina qattiqroq, o'rtasida kulasi bor, fokalni o'zini stilida yasalgan. Auditor brendi bilan samesni ishlangan kolonka narxi juda ham arzon hisoblanadi fokalni o'rnini uchun. Visoki chastotniklari fokalni o'zini uslubida har doimgidek hamma visokiylar boshqa brendlarda ustiga do'pay chiqqan bo'lsa, iminda fokal brendida ichkariga cho'kkan bo'ladi. Pishalka, bularni Twitter ishlash uslubi o'ziga xos, o'ziga xos chiqaradi. Bu kolonkamizda budjetning bo'lishiga qaramay, shu narxdagi ko'p kolonkalarni urib qo'yadi. Iminda mana shu visokisi ham juda ham zo'r o'ynaydi. Xo'p, bu kolonkamizni oldi eshigiga qo'yamiz, visokiylar zavodskoy joyiga kirib ketadi eshigiga. Orqa eshigimizga bo'lsa, mandaqa kolonkadan qo'yamiz. Bu Rockford Fastcat degan kolonka brendi. Bu brend amerikancha juda ham yaxshi ko'radi. Amerikada rossa ko'p qo'yiladigan brenddan. Endi bu ham Rockford Fastcatni eng budjetli seriyalardan KXL'ning kolonka bo'ldi. Orqa eshigiga qo'yiladi. Bu yerda ham ferrit magnit shtampovli korzina. Nominal mo'shnisi ham mana 45 vatt ekan. Bunikini ham aytib o'tinglar, buniki taxminan 60 vatt bo'ladi nominalisi, 50-60 vatt bo'ladi. Hozir orqasida yozilmagan ekan. Magnitning sistemasiga qarasak, bu ozgina kichkinaroq. Lekin 45 vatt deb haqqoni yozib qo'yibdi. Oshirib yozib qo'ymagan, ba'zi bir brendlarga o'xshab. Materialini tuzilishi xuddi fokalimiz bilan deyarli bir xil. I pasatkamiz lekin ozgina kichkinaroq ekan. Visoki chastotniga e'tibor bersak, agar bu yerda sholkoy visoki chastotni ishlatilgan, mana bu ikkinchisi prosta chiroy uchun qo'yib qo'yilgan, bu ishlamaydi. Xullas, bu kolonkani orqa eshigiga qo'yamiz. Orqa eshigiga 13 talik kolonkani o'rniga kak положенный qo'shish, mana bunaqa переходнигimiz bor, 3D printerda ishlanadigan. Bu переходнигimiz 13 talik turgan kolonkani yechib olib, o'rniga qotiriladi. Keyin o'sha joyiga 16 talik kolonka xuddi o'zini joyiga tushgandek qotiriladi. Xullas, ortiqcha teshik bo'lmaydi, hammasi zavodskoy holatda qoladi. 4 ta kolonkani o'rnatamiz, bitta eshitib ko'ramiz. Prosta 4 ta kolonkani o'zi bilan qanaqa o'zgarishini ham bir eshitib baho beramiz. Bu kolonka o'zini zavodskoy kolonkasi orqa eshigida turadigan, mana bu yerda 20 nominal yozilgan, 40 maksimal mo'shnist. Zavodskoy kolonka bilan orqaga qo'yayotgan kolonkamiz qanchalik farq qilishini ozgina ko'ramiz. Mana уже o'ynaydigan plushdi, kattaroq. Magnetik sistemasi ham kattaroq. Xullas, mana mana shu kolonkani o'rniga mana buni qo'yamiz, mana razmerlari kattaligini hisobiga ham yaxshiroq chiqaradi. Oldi kolonkamiz ham Twitter uchun mo'ljallangan crossover, mana bu crossover, bu yerda Twitter va woofer deb yozib qo'yilgan. Uferga buni ulash shart emas. Twitter o'ziga ulasak bo'ldi. Uferni prima ulab ko'ramiz, o'shanda yaxshiroq chiqaradi. Muzikamizni qo'yib oldik balandligini. Shu oxiriga sal yetkizmay qilib qo'ydim. Tozalab chiqarish uchun. Bu yoq shu kerak, yopib qo'yildi uje.
bas top qo'shib qo'yilgan ekan. Shuni hisobiga ham jirlabman, hozir bas top tashlaman. Ayni ancha bo'lib meni tuzaldi. Bas top qo'shib yuborishdi. Balalligini mana shunaqa balalli deyishdi, zo'r chiqaryapti, yomon emas. Bu yog'iga ko'tarsa ham uje mikrofonimizdan kuch yetmay, kolonkadan yoqimsiz ozgina ovoz qo'shilyapti. Endi nima deya olamiz bu kolonkalar haqida? Kolonkalar juda ham zo'r chiqarishi yoqdi. Bitta usezli qo'ysak vabshe maqsadga muvofiq bo'lardi. Usezli qo'yib agar ishini shunga qilib yuborsak-ku vabshe zo'r bo'ladi. Kolonkalar byudjetni bo'lishiga qaramay juda ham zo'r chiqaryapti. İ mikrofonumuz hem onun üstüge shtatniy mikrofon, shtatniy mikrofon. O'zi unaqa jazor chiqarmaydi, lekin hozirgi holatda prosta to'rtta kolonka qo'yib qo'yganimizda zo'r o'ynayapti. Mana shu holatda boshqa dinamiklar bo'lsa, misol uchun, bu darajani tortmasligi mumkin, isokeli ham yoqimli, chiroyli o'ynab beryapti. Gromkisini xullas 50% gacha ko'tarib eshitadigan bo'lsa, mana mash holatgacha yana zo'r aytyapti. Bu yog'iga uje kastroy qoladi. Xullas egalariga tavsiya qilamiz, to'rtta eshikni shunga qilib, bitta to'rtta kanalli usetni qo'yib olishni, xudo xolisa shunda yana ham zo'r bo'ladi. Mana kuzatib turinglar, savollar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rab yuringlar. Nomerlar yozib qoldirilgan. Kimga chiroyli akustika yig'ish kerak bo'lsa, kutganingizdan chiroyliroq qilib beramiz, xudo xolisa.